Assalomu alaykum, hurmatli bizning подписчик larimiz, og'aylarimiz. Mana, marhamat, mana 4-avtobazarning oldida o'zimizning yana turmushning bolalari строительный magazin ochibdilar. Mana, Murod aka, shu yerdasizmi? Murod aka, marhamat, chiqing, marhamat, buni klient keldi. Keling, Murod aka. Shu yerdamiz. Ha, assalomu alaykum. Yaxshisizmi, zo'rsizmi, salomatmi, ishlaringiz yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi, zo'rmi, salomatmi, ishlaringiz yaxshimi? Ha, savdoga baraka, ishlaringizga omad. Savdo hamisha bo'lib tursinlar. Allohu akbar. Kelib turamiz. Ha, mayli. Assalomu alaykum, mana aynan mana keldik. Magazinlaringiz baraka. Assalom. Marhamat. Assalomu alaykum. Sabirding подписчик lari, Nastani magazin ochdik. Qo'ldan kelgancha savdo qilyapmiz. Bu magazindan begona emas, o'zimizda yangi turmushdan Eshoni Barakat deydi nomini. U shu magazindan shuni nomiga qo'yilgan magazini Barakat. Narsa tovarni olib kelib mana sotyapmiz. Qimmat emas. Muomalasi bor hamma narsaning. Yangi ochildi. Harakat qilamiz arzon sotishga. Sabr bilan съёмка qilib. Ha, mana endi bu magazin degandan keyin hamma narsa bo'lishi kerak. Bu noldan ta nariroq turib oling kichkina. Noldan ta подключка davr tovarlari bor. Bor. Краска, elektrik, Santexnik. Santexnik, shillang, pilang, hamma narsa bor. Plintus, краска, любой, шпаклёвка, шпатель, o't oyoqlarida ham точка lari bor ekan, uni keyin съёмка qilamiz. Taxta, O'zi taxta, shipir, armatur, parmatur bar jo'g'i bo'ladi. Inshaalloh nasib Aya. bo'ladi hammasi. Mana краска taziklar bor. Millionimlar, mana правила lar bor ekan, og'aylar. Arzon qilib nasibsa mehr berasizlar. Mana yangi tur, mana Kalg'azobodda Jaloliddin Balxiy. Hop, Inshaalloh bayram- avtobozorning oldi ekan. Oldin 24 avtobazar bo'lgan, nasib berib bozor bo'lyapti. Mana строительный buyog'i yana овощной bo'ladi. Bu yerda ham o'zimizda yangi turmushda magazinchilar ko'p. Сварщик lar bor yangi turmushdan. Hamma narsa topsa bo'ladi. Magazin inshaalloh obod bo'lyapti. Taxta, shipir, nima desa bor hamma narsa. Bemalol kelib savdo qilaversa bo'ladi Kelib ham. chiqib ketishlari ham hammasi Hammasi mana удобный ekan, mana bu yoqda gipsokardon hamma narsa Hamma bor. narsa bor. Ish qilib kelsa bo'ldi. Nomer telefonni yozib qo'ysak, telefon qilsa mumkinmi? Ya. Ha, nomer telefonni Nimaga ham yozib qo'yganda plakatda plakatlarni boshida ko'rsatdim video qilib. Ana shu nomer постоянно ishlaydi. Постоянно ishlaydi. Yaxshi. Uch. Na marhamat, mana Sabir ko'rsatamiz съёмка qilib. Ha, bu yerda mana atlas Atlas декоративка краска bu Декоратив краска, ha? Hozir moda bo'lyapti. O'zimizni xalq полный shu uyning ichiga обой ning joyidan shuni ham ko'p uryapti-da. 2-3 namuddan bor biz краска lardan, hammasidan bor. Mana bunaqaki operatorlar keldik, vaqtida mana bar joy hamma narsa bor ekan, tena краска, масляный краска lar bor ekan, шпаклёвка lar. Mana gipsokardon uchun profillar, mikser uchun дрель, prel, bar mana молоток, balg'a, palg'a hammasi bor ekan, og'aynilar. Mana bu yoqda ham bir video qilib o'tkazib beramiz. Marhamat, mana bu video qilib, mana ko'rsating, meni ham bo'lmasa mana шуруповёрт, саморез, саморез ning turi bilan краска lar bor ekan. Валик, скотч, малярный, hamma строительный обувь, пожалуйста, mana marhamat. Кожаный, нормальный, zo'r ekan. Mana marhamat, mana shundoq olib videoni olib ketavering mana. Ketyapman mana краска lar turi bilan qabla kelib turib o'zlaringiz bilan sotuvchilar bilan maslahat qilib olaveringizlar. Marhamat. Ha, mana солнечный projektorlar bor ekan. Og'aynilar, mana batareykasi, mana pulti, batareykani qo'yib, mana солнечный projektor. Mana bunday orqalar taraflari bilan Yashil bos. Josh. Mana солнечный projektorlari bor ekan bu og'aynilarimizning солнечный projektor. Mana pulti ham bor ekan og'aynilarimiz. Yangi nimalardan, boshqa navbatlardan bor. Mana солнечный shuda bo'lib jonib uyingizda turadi. Солнечный projektor deydi buni og'aynilar. Bemalol kelib savdo qilaversangizlar bo'ladi. Bunda qo'yib qo'yamiz. Narxlarga kelsak 250 300 so'm ekan. Yana скидка qilib beraman. Pulini ham og'aynilarga qo'yib qo'yamiz. Marhamat, elektriklar tovarlari mana bu yerda nimalar bor? Mana lampochkalar hammasi. Marhamat, mana. Hamma elektrik narsalar, tovarlar bor ekan. Kelib bemalol so'rayversanglar bo'ladi. Men uncha elektrga to'g'risida tushunmayman. Hammasi bor ish qilib. Lampochkadan tortib bor nimaga davr bor. Mana burlaru, boshqalaru hammasi bor. Ha, bira og'aynimiz Murat aka, savdolaringizga baraka, hurmatli подписчик larimiz, og'aynilar o'zimizda. Kelaversin bemalol. Savdoga kelaveringizlar, aynan. Bemalol kelib savdo qilaveringlar. Ha. Biz shu yerdamiz. Yaxshi. Kelishtirib beraveramiz. Yaxshi bo'ladi yalnız. Yaxshi bo'ladi, arzonroq. Mana bizning Sabr TV kanalidan kelingizlar, savdo qilingizlar. Hamma yerda shu скидка bilan og'aynichilik bilan kelishib savdo qilib beryapti. Marhamat, videoni oxiriga qadar ko'ramiz. Hatman layk bosingizlar, подписка ni unutmangizlar, подписка qilib yordam qilingizlar, поддержка qilingizlar. Hammaga omad. Omad yana bir bor. Baraka savdolaringizga, baraka.